Bizim navbatdagi mehmonimiz hozirgina Davon osha Farg'ona viloyatining Oltariqdan tashrif buyurdilar. Ularni dastur avvalida aytgandik, san'atxonning shaxsan o'zlari keling do'stim, suhbat quramiz deb chorlagandilar. Mana yetib keldilar. Ularni endi studiyamizda qarshi olamiz. Ustozoda xonanda, iste'dodli san'atkor Qilichbek Madaliyev. Kutib olamiz. Ey yaşayın Qilichbek, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelibsiz. Ko'rdik. Omonmisiz? Omonman. Sizlar yaxshimisizlar? Rahmat. Bir og'iz taklifimizga yo'q demasdan labbay deya doimgidek mana qarang. Mana san'atkor mana shunday bo'lish kerak. Ana mas'uliyat, ana hurmat. Buni tagida xalqqa nisbatan hurmat yotibdi san'atxon. Ofarin. Rahmat. Uyquga ham to'ymabsiz mana ko'zlaringiz. Yo'q, ishib ketibdi. Oltariqda nima gaping? Bodringlar pishay deb qoldimi? Oltariqda tinchlik. Mana bodringlar ham pishdiyam desa bo'ladi. Mana. Ha, pishgan. Ha, bildik, bildik mana. Mana salapanda turibdi-yu. Voy, savat top kelibdilar. Savat top kelibdilar. Qoyilmagan. Voy, qoyili. Mehmonjonlardan aylanay deydi-yu. Rahmat, ilinganingizga rahmat. Mehmon kelar eshikdan. Rizqi shunday eshikdan kelyapti. Yashang. Yo'q, kun avval bor edi farg'onaliklar, endi chiqadi lekin. Ha, bilamiz. Ya bizga parnik tikgan bo'laverardi, qolar ekan. Yo, mana shu Toshkentdagi bozorlarga ham Oltadan keladi. Bilamiz. O'shaning uchun yomon qimmat keladi lekin kelganda ham. A, endi yo'l azobi ko'rasizmi bor-da? O'z dasturimizni ikkinchi qismida biz kayfiyatimiz ko'tariladi. Sezyapsizmi? Boshimda emas, odob saqlab turamiz. O'zimizni kayfiyatimizga o'zimiz ham mazza qoramiz ba'zan. Sizni ijodingizni-chi? Kelguningizga qadar men saralab tomosha qilishga harakat qildim va ikkita yaxshi qo'shig'ingizni eshitdim. To'g'risi ajablandim ham. Bittasi sevishga ehtiyot bo'l ukajon. Ikkinchisi sen aldanib qolma ukam. Nimadan bunchalik ta'sirlandingiz? Yo, bu siz sanagan hozir ikkala qo'shiq ham bu dadam ijodlaridan. Bu mani ashulalarim emas, lekin biz ham shu o'tgan yili shu jamoamiz bilan birgalikda o'sha kuylagandik. Hali shu qo'ldan kelgancha shu muxlislarning talabi istaklariga binoan yaxshi chiqdi. Dadangiz qo'shiqlaridan ko'proq ayting deb turishganiga shunga bir 15 tadan oshiqroq qo'shiqlarni shu sozandalarimiz bilan birga ishlab talablardan kelib chiqqan holatda tanlangan qo'shiqlar. Do'stim, endi siz gaplaringizdan keyin bitta qo'shimcha qilamanda, ba'zi san'atkorlarni ko'rdim. Ya'ni san'atkorlar farzandini ko'rdim. Demoqchimanki, otasining qo'shig'ini ijro etishni bilmayman. Ijro etgisi kelmaydimi? Kelib, xalq so'rasa ham, o'zim qo'shig'im bor degandek qiladi-da. Buni aytmoqchi emasman, otasining ijodiga nisbatan xayrxoh emas, o'zini ko'proq ijodini ko'rsatdi. Menimcha bu boya taqdirda endi siz xonandani farzandi bo'lib tug'ilishingiz. Buni hech qachon o'zgartira olmaysiz. Xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham-da. Sizda shunday bir meros bor-da, ijod manbai bor, bisot bor-da. Uni ko'rsatish kerak, qaytadan jon berish kerak shunda. Rahmatli otangiz ham ruhlari shod bo'ladi degan niyatdaman. Aytayapman, to'g'ri ketyapsiz demoqchiman. Rahmat. To'g'ri yo'ldasiz. To'g'ri yo'ldasiz, meni fikrimcha-da. Endi otani ham hurmati, xalqda bir mehri bor. Baribir siz 100 ta shlyager aytib qo'ying. Oxirjon Madaliyevning o'g'li dedi. Bu yerda yozilgan taqdir shunday sizga yaxshi sovg'a, yaxshi inom berganda. Endi albatta, endi bu men misol to'g'risi har doim faxrlanaman. O'sha siz aytmoqchi 1000 ta o'sha ijod qilib o'zimiz qo'shiq yaratsak ham, boshqa bo'lsa ham, lekin men o'ylaymanki, shu odamlar meni yaxshi ko'rishi shu avvalo shu Oxinjon Madaliyev farzandi bo'lganligim uchun. Chunki dadam yaxshi ko'rgan insonlar o'sha dadamdan keyin menga mehr berishdi-da ular. Bugungi kunda mana shunaqa bo'lib, xalqni ichida erkalab bir erkatoy xonandasi bo'lib ozmi ko'pmi xizmat qilib yurishimda hammasiga mana shu avvalo o'sha dadam muxlislari sababchi deb o'ylayman. Toshkentga kelib ijod qilish niyatingiz yo'qmi? Misol deyman-da endi. O'zi ijodim Toshkentda bo'ladi. Misol aranjirovkalarimiz shunda bo'ladi. Qaysidir ma'noda Toshkentda ham yashayman. Mening 2 ta uyim bor nima dedi. Mening 2 ta onam bor dedi. Yo, bitta ham o'sha men o'zim talaba bo'lgan yillarimda
Endi o'sha yerda men ham Toshkent madaniyat institutida o'qidim, bitirdim. O'shanda mana yerda qaysidir ma'noda oldinlari to'g'ri kelib, shu tez ishimni bitirib qaytib ketardim. Kimatda endi o'qiganimdan keyin o'rgandim, shu Toshkentga men ham o'rganib, hozir qalay yoqdim biz Toshkentda. Toshkent non shahri dedi. Juda ham zo'r. Endi hozir şu bir oyog'im Toshkentda, bir oyog'im mana shu Farg'onada bo'lib qoldi. Yaxshida. Siz keyin yurt kezadigan san'atkorlardan ekansiz. Shunaqa. Yaxshi ko'rar ekansiz. Chetel ko'p borar ekansiz. Qayerlarga bordingiz sanaymiz? Ne yurtlarda bo'ldingiz, nelar? Qay yurtlarda bo'ldi? Söyleng, nelar ko'rdingiz? Voy voy. Bu filmni ham malat ko'rmagan ekansiz. Yo'q, bu cover qilingan bor. Xitoyga borganman. Xitoy. Malayziyaga borganman. Tayland'ga borganman, Dubayga bordim 2 marta. Lekin birinchi chetga chiqishim shu Moskvaga borganman. Mana o'sha nechta davlatga borgan bo'lsam, deylik 10 kunga boraman. Shu birinchi mana borgandan keyin o'sha qiynaydigan dedimi yoki yetishmaydigan narsa biz o'zimizni mana shu to'g'risi milliy taomlar. Ovqatlarimiz. Ovqatlar. Endi chunki odamning qorni har 5 soatda ham 6 soatda och qolgandan keyin eng hali tez fursatda keladigan yetishmovchilik. Kelin pishirib bermadim 10 kunlik qilib. Endi uncha olib ketib bo'lmaydi-da. Yo, non olib ketaman to'g'risi. To'g'risi o'zimizni nonlardan olib ketaman. Endi bugungi kunda ustoz san'atkor, padari buzrukvoringiz Oxinjon Madaliyevni qo'shiqlarini juda ham ko'plab yosh san'atkorlar, san'at ixlosmandlari kuylab yurishibdi. Bu albatta quvonarli holat, chunki qo'shiqlarda bu inson yashayaptilar desak ham mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Endi farzand sifatida, shogird, munosib shogird sifatida mana shu qo'shiqlarni qizg'onasizmi? Albatta. Fikringiz qanaqa mana shu ijodkorlarga? So'raydi mavzular. Endi men misol uchun o'sha deylik to'y chiqlarda borganimda o'sha aytib turishgan bo'lsa, misol quvonaman. Qanday quvonaman? Agar o'shandaycha buzmasdan, to'g'rilicha o'sha dadam qanaqa ijro qilganlar bo'lsa, o'sha imkoni qadar shunaqa ijro qilishga harakat qilayotganim bo'lsa, bajondil men xursand bo'laman. Hech qachon hech kimga masa deylik xalq xizmati, ya'ni to'ylarda kimdir aytayotgan bo'lsa, aytmagan demaganman. Soch mendan so'rashsa ham, bemalol agar rostdan ham shunaqa ijro qilgingiz kelayotgan bo'lsa, qo'lingizdan kelsa, bajondil ijro qiling deyiladi. Shuni aytib aranjirovka qilsam, klip olsam deganlarga ozgina shu qizg'onish bo'ladi, gap ochig'i. Chunki aranjirovka qilganda ashula o'zgarib ketib qolish ehtimoli ko'proqda. Aslida aranjirovkani ham xuddi o'sha eski holaticha buzmasdan qilsa bo'ladi. O'shandaycha qilsa bo'ladi, lekin bugungi kunda endi sal zamonaviylik deymizmi, boshqa deymizmi? Hozir cover yo'nalishda kuylash ham urfga aylangan. Yo'q, cover bo'lsa men ruxsat bermayman, to'g'risi. Siz qarshisiz demak. Shu dadamning qo'shiqlarini cover qilinishiga men qarshiman. So'rashadimi o'zi ijro etishdan avval Qilichbek, shu qo'shiqni ijro etmoqchiman, deysiz? Ha, so'rashadi. Ha, unda yaxshi. Qilichbek kuni kecha yaqinda adashmasam Instagram sahifangizda bir video yuklab qo'ygan ekansiz-da, qizingiz bilan balki vaqtli uxlab qolar deb. Ha? Farzandlar haqida ham gapirib bersangiz deyman-da muxlislaringiz uchun. Endi mana Allohga shukr, bugungi kunda 2 ta farzandim bor. Nechaning baxtini ko'ring. Kattasi qiz, 4 yosh bo'ldilar. Kichkinamiz, Xudo xolisi, birga kirish arafasidalar. Ismlari nima? Kichkinasi o'g'il bola, katta qizi, endi qizim Masuma ismi. O'zim qo'yganman ismini. Albatta o'sha hammadan ruxsat olib, avvalo ayamdan, misol uchun nima ism qo'yadiganimda sen o'zing nimadir ana qilgan bo'lsang, aytgin menga, ha, o'sha nimadir ism o'zing tanlagan bo'lsang, mabodo bab bo'ladi tanlagansan deb. Yo'q, men tanlamaganman, desam yo'q, tanlagansan. Avval aytgin menga, men keyin aytaman senga. Ki mana shunaqa Masuma degan shunaqa ism bor ekan, menga shu ma'qul bo'lib turibdi desam, menga ham ma'qul deganlar qo'yganmiz. Kichkinam o'g'lim ismini Ramzan qo'yganman. Chunki Ramazon oyida tug'ilgan. Ha, demak tug'ilgan kunlar ekan-da. Ha, Ramazon oyida tug'ilgan.
o'tgan yillar. O'shaning uchun shunga ham ism qidirayotgan paytlarimizda endi ham Ramazon oyida tug'ilganligi uchun shu Ramzan degan ismni shu ko'pchilik bilan maslahatlashib ma'qul topishgan. Keyingi mana shunaqa bir Ramazon oylariga ham hammamiz sog'-salomat yaqinlarimiz, oilamiz bilan birgalikda yetishligimiz nasib qilsin. Aytganingiz kelsin. Bizni ko'rib turgan mana shu barcha aziz insonlarga ham mana shu tilaklarimiz, ular ham sog'-salomat bo'lishsin. Rahmat. Hammaga kuch-quvvat, sabr bersin. Shu studiyaga kirib kelganimdan boshlab mana hozirgacha qancha vaqt o'tdi bilmayman, lekin bir zumda o'tgandek bo'ldi. Hech bir demoqchimanki, vaqt unumli o'tdi. Rahmat. Biz ham maza qildik. Samimiy suhbat uchun tashakkur. Sog' bo'ling, Ma'sumaxon. Ramzanjon, Ramazonjonlarni baxtini ko'ring do'stim. Aman bo'ling. Tashrif uchun rahmat. Endi ketar chog'ingizda bilamiz, shundoqqina ketish niyatingiz yo'q, chunki qo'shiqlar juda ham ko'p, to'g'rimi? Birinchi Shahnozaxonni ketishini aytib, undan keyin o'zingiz ketsiz mayli. Eshitamiz? Albatta. Demak, azizlar, omon-omon sahnasida estrada xonandasi Qilichbek Madaliyev kuylaydilar.